Qalbida qaynonasiga nisbatan katta nafrat bilan yashayotgan kelinlar bor. Berilib ketmang, qizlar, bu shaytoniy hislarga. Negaki xafa bo'lganga qiyin. Chunki vaqtlar kelib, endi mazza qilib yashayman degan vaqtingizda tanaga ko'chib qoladida qalbdagi bu og'riqlar. Tushunaman, oilada kelishmovchiliklar bo'lib turadi. Qaynonangizdan xafa bo'ldingizmi? G'azablandingizmi? Boring, yana biroz uyingizga kirib, ko'z yosh qilib yig'lab oling. Ko'nglingizni bo'shatib oling. Xohlasangiz g'udraning, u deng, bu deng, lekin bu holatda uzoq qolib ketmang. O'zingizni qo'lga oling, shaytonga oshno bo'lib qolmang demoqchiman-da. Yana go'zal tabassum bilan "Oyijon" deb munosabatingizni davom ettirib ketavering. Jonim qizim, siz hali judayam yoshsiz, ammo oradan ko'z ochib yumgunizcha 20-25 yil o'tadi ketadi, siz ham kelinli bo'lasiz va o'shanda qaynona holatini tanangiz bilan sezasiz. Negaki 40 yoshdan keyin har bir ayolda gormonal muvozanat o'zgarishni boshlaydi. Sal narsaga ayol xafa bo'lib, mehr talab bo'lib, ozgina narsaga quvonadigan bo'lib qoladi. Qaynona bo'lish davri ayni shu vaqtga to'g'ri keladi. Siz yoshsiz, eringiz bilan o'ynab kulib yashaydigan vaqtingizda qaynonani bu taraflari, to'g'ri, tushunaman, qabul qilish oson emas, lekin unutmang, al qasosi minal haq. Bir kun siz ham berganingizni olasiz. Arslonday juftingizni dunyoga keltirgan ayolga nojoiz muomala qilmang, qizim.